7000 deyilyapti, ozgina o'tib beriladi. Naq sanaga odam yaki 6.5 ga naq berib yuboramiz. Ha, bo'lib berish varianti yo'li ham bormi? 1 yilgacha. 1 yilgacha variant yo'li bor ekan. Lan sizniki ham emas, bizniki ham emas 8000 berib variant qilsa bo'ladimi? Ana do'stlar, variantga 1 yilga berasizmi? Beradigan narxlar tashadi-ku, yo'lida qilaylik aka. Qanchaga bermaysiz? Necha pul bersa kelishamiz? 5.5 pul bersa qo'yganini. Arenda hisobida kelishilaveradi. Xudo xolasa, bozorlaringni bersak, sog' bo'linglar. Naqd pulga kelishlarga umid jicha tikka aytyapti. Qanchaga beramiz ekan? 9.5 mingdan jinni tushib beramiz. Ha, 9.5 mingdan tushib berdi. Men 19.5 ming deb eshitdim. Sizga nima bo'ldi? Katta yo'q bu. 13.5 ming kami bor. Aka, unda atrofida naqd sanasa ketadimi? Bilmadi. Bo'lib berish variant yo'li ham bormi aka? Ha, 1 yilgacha beraverasizmi? 1 yilgacha variantga imkoniyati bor. Arlando avtomashinamiz, kraskasi toza. Misol uchun 5000 berib kelishsa bo'ladimi? Variant imkoniyati bor. Oxir qanchani atrofida kelishsa bo'ladi? Variantga. Yo'q, misol haqqi beramiz. Yo'q, nimasini aytayapman? Boshlang'ich to'lovini kelishamiz. Unisini kelishiladi. Sizlar bilan UzDrive admini Islomjon Ayzo bunachilar bugun juda ham qiziqarli video qilishga harakat qildik. Odamlardan talashib, tortishib, dehqonlarini topib, imkoni barcha narxini tushirishga harakat qildik. Bugun bozorlar sezilarli darajada tashamagan. Shu sababli harakat qildik, juda ham jaydar qilishga. Xudo xolasi yoqadi bugun bitaman, yoqsa like bosib do'stlaringizga podelisa tugmasini bosib bersangiz juda ham xursand bo'lardik. Ha, aytgancha mashina bozor, Farg'onada mashina bozor ishlaydimi degan savollaringa xudo xolasi ishlaydi. Keyingi hafta 3 kundan keyin ishlashni boshlaydi. O'zim kecha borib tekshirib keldim. Ya'ni ichkariga kirib, qorovullardan so'rab, ichkarilarni qaradim, tozalashyapti ichkarilarini, kraskalab, yo'llarini tizib, o'chib ketgan yo'llarini tizib, chiroyli qilib, akkuratni qilib tayyorgarlik qilishyapti. Xudo xolasa yangi hafta gazini bosamiz. Mashina bozori ishlaydi xudo xolasa. O'tinglar, mashina bozorida ko'rishamiz xudo xolasa. Videoni boshladik. Mashinamiz 2017-yilda ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha? 120 ming yurgan. Hop, balonlarimiz yaxshi, hadoylari yaxshimi? Hadoylari yaxshi. Mejikarmi bu? Mejikar pultlarimiz, mana oyna ko'targichlarimiz. Hop, orqa olmini ko'rsak, mana ikkinchi paysda mexanika. Ha, 3mi? 3. 3. Ha, mana do'stlar. Hop, mana yoppa ko'rinishlari, ko'rindigi umiddaman. Aka egalaridanmi yo tirichilikdanmi? Tirichilikdan. Dokumentni behijolat, ha, davangizga ham beraverasizlarmi? Ha, firma nomer o'tkazib olinadi. Hop, bo'ladi. 90 TL temir meta o'rnatilgan. Mana, zapaska emas, holati yaxshi holatda, yurgan tushgan, tiziq o'chgan, damkirat kulichigacha bor. Kraskasi qanaqa aka? Kraskasi toza. Chizilgan, qirilgan joyi? Ha, bu yerda mana do'stlar, ko'rindigi umiddaman va bu yerda bor ekan, ozgina. Chizilganiga, kraskaga yig'ib berishgan ekan, sal. Xo'p, 1.5 million motorimiz, 3-chi pokolenya reduktorimiz, akkumulyatorlarimiz yaxshi, ABS sistemamiz, konditsionerimiz bor ushbu avtomashinada. Ova. Narxini qancha deyapsiz aka? Narxini yaqinroq qilib 7000 deyapsiz, o'zini beramiz. 7000 deyilyapti, ozgina o'tib beriladi. Naqd sanaga odamga, 6.5 ga naqd berib yuboramizmi? Yo'q. Boshqa mashinaga barterga? Bo'ladi. Kelishiladi. Qanchaga bermadilaring sir bo'lmasa? 6.5 ga berilmadi. Jinni qo'shilsa ketadi xudo xolasa. Boshqa mashinaga imkoniyati bor? Yo'q. Bo'lib berish variantga? Yo'q, naqdga sotiladi. Faqat naqdga sotiladi, bank orqali bitkazishdi. Imkoniyati bor. Bo'ldi, bozorlaringni bersang aka, sog' bo'linglar. So'ragan obunachilarimiz uchun Malibu avtomashinasi 2020-yilda ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha aka? 19000 km yurgan. Balonlarimiz juda ham yaxshi saqlangan, yaxshi holatda ushbu avtomashinamiz. Turbo shildiklarini ko'rdik. Hop, kaliti yonidan, yoningizdan. Mana ochildi. Hop, mana. Oyna ko'targichlarimiz, baka oynalari regulovkasi. Bu juda ham boshqacha ekan-ku. Hop, mana yoppa ko'rinishlari, do'stlar, chexollar o'rnatilgan ushbu avtomashinamizga avtomat stabilizator tugmalarimiz. Mana parkovka, parking tizimalarimiz bu avtomashinada. Oynalarimiz regulovkasi bu yerda. O'zlaringiz bilasizlar, o'sha nimalari. Bular hamma tomimiz. Mana turbo shildiklarimiz, hop, partoronniklar. Davenskiga ham beraverasizmi aka? Davenskiga ham berilaveradi. Hop. Mana zaytli vid kamera.
benzinda harakatlanadi. Shu avtomashinamiz zapaska tushmagan holatda, yaxshi holatda. Xo'p, aka, tirichilikdanmi yo egalardanmi? Egalardan, dehqonlardan. Xo'p, bo'ladi. Kraskasi toza. Ushbu avtomashinamiz 2020 yilda ishlab chiqarilgan. Ova, mana. Deganda, xo'p. Akkumulyatorlarimiz yaxshi, yangi holatda. Xo'p, konditsionerlari bor ushbu avtomashinada. Xo'p, turbo yo'q, turboyimiz yo'q ushbu avtomashinada. Tak. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Mana ko'rindigi umid etaman. Aka, narxini qancha deyapsiz? 24 ming kami bor. Qanchaga bermaysiz aka, sir bo'lmasa? 22,5 ga berilmadi. Bo'lib berish varianti yo'li ham bormi? 1 yilgacha. 1 yilgacha variant yo'li bor ekan do'stlar, egalardan, dehqonlardan. Boshqa mashinaga batterga kelish imkoniyati bor. Arzonroq qilib yo'lda qilib variantga qilib berasiz aka, xudo xolasa. Xudo xolasa uncha mindirilmaydi. Xudo xolasa bank orqali bitkizishda imkoniyati bor. Toza dehqonlardan do'stlar yo'lda qilib kelishtirib beriladi. Xudo xolasa qayerdi mashinasi? Sharxonni mashinasi. Xo'p, bozorlayni bersak aka, sog' bo'ling. Entra avtomashinasi 2019 yilda ishlab chiqarilgan, yurgani qancha aka? 40 000 km yurgan. Balonlarimiz yaxshi. Xo'p, yangi. Egalardanmi yo tirichilikdanmi? Egalardan, dehqonlardan ekan do'stlar. Mana ichki holatlari, birinchi payisda oyna ko'targichlari, oldi orqasini ochamiz. Mana yoppa ko'rinishlari, barlari zavodskoy o'rnatilgan. Ushbu avtomashinaga oldi orqasini ochdik. Chizilgan, qirilgan joylari yo'q. Kraskasi toza. Xo'p, bo'ladi. Davenskiy ham beraverasizmi aka? Davenskiy ham beriladi. Xo'p, 1.5 avion motor, 3-3 pakalina reduktorimiz, gidravlika, ABS sistemamiz, konditsionerlari ham bor ushbu avtomashinada. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Hali gaz o'rnatmasiz-da aka? Ha, gazi bormi? Ha. Uzr. 100 talik temir metan, pardalarni ham qo'shib berilaveradi. Xudo xolasa. O'zi hech qancha pul bosu? Atak. Chiroyli qilib turadi-da. Vaqtimiz ketmaydi, xudo xolasa. Xudo xolasa, ha, tonirovkasi bor ekan. Mana do'stlar, tonirovkasini ko'rmay qolgan ekanman. Mana. Xo'p, aka, narxini qancha deyapsiz? 10 000 dan ozgina o'tib beriladi. Icha narxlar tashadi-ku, yo'lida qilaylik aka. Qanchaga bermadingiz? 98 ga beramiz. Qanchaga bermadingiz? Sir bo'lmasa. 9,5 ga berilmadi. Boshqa mashinaga barterga? Bo'laveradi. Imkoniyati bor. Bo'lib berish varianti yo'li? 1 yilgacha. 6 oy 7 oygacha. 6 oy 7 oygacha variant yo'li bor ekan. Oyma-oyiga qanchadan minadi ekan? Arenda hisobida mindirilaveradimi? Ha, shunaqa. Arenda hisobida puliga qarab turib kelish imkoniyati bor. Bank orqali ham bitkizish imkoniyati bor, xudo xolasa. Egalaridan, dehqonlardan yo'lda qilib kelishtirib beriladi, do'stlar. Bozorlayni bersangiz, aka, sog' bo'ling. Obunachilarimiz uchun navbatdagi Nexi 2 avtomashinamiz 2010 yilda ishlab chiqarilgan. Qorami bu? Qora. Qora. Davenskiy ham beraverasizmi aka? O'tkizib olsa ham bo'laveradi, xudo xolasa. Xo'p, bo'ladi. Yurgani qancha aka? 460 ming motor bo'lganmi aka? Motor? Motor yaqinda. Yaqinda bo'lgan, olib ketgandan chiqqan aka. Lacetti rullar o'rnatilgan, mana do'stlar, ichki holatlari. Hop, old orqasini bitta ko'ramiz. Oba, o'liklar tashlangan ushbu avtomashinada. Aka, tirichilikdanmi? Yo, egalardanmi? Tirichilikda. 100 talik temir meta o'rnatilgan. Zapaskamiz bor mana do'stlar. Holati bo'limining holatda. Xo'p desak, old orqasi butunmi? Butun. Nech foiz kraskasi? Kraskasi 100% zavod sep bo'lgan. Tashqarida sepilmagan. Xo'p, bo'ladi. Dons motor, 3-chi pakalina reduktorimiz, gidravlika. Xo'p, akkumulyatorlarimiz yaxshi holatda ekan aka. Chizilgan, qirilgan joylari bor. Xo'p, bo'ladi. Narxini qancha deyapsiz? 5 000 oxiri. Oxiri 5 000. Bizcha narxlar tashab bo'ldi, yo'lida qilaylik ekan. Yo'q, 6 000 demadim, oxiri 5 000. Aha, xo'p, bo'ladi. Oxiri 5 000 deyilyapti. Boshqa mashinaga barterga? Lamborghini bo'lardi. Lamborghini kelish imkoniyati bor. Bo'lib berish varianti yo'li? Yo'q. Bank orqali bitkizishdi? Yo'q. Imkoniyati yo'q, faqat naqd pulga kelishlar ekan. Omad jicha tikka aytyapsiz. Qanchaga bermaysiz ekan? So'rashib qo'ymadi hali.
Birinci bazar. Xo'p bo'ladi. Bozorlarni bersang aka, sog' bo'ling. Bu narchilarimiz uchun mana Gentra avtomashinasi 2015-yilda ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha aka? 57 ming kilometr yurgan. Magicar pultlarimiz bor, to'rtta balonimiz yaxshi holatda. Xo'p. Yangi holatda deyilyapti, pashtik. Mana ichki holatlari birinchi paysa shunaqa bo'ladimi? Birinchi paysa bo'ladi, ha? Yo'q, ikkimi? 1, 2 qilingan. 1da 2 qilingan rullarigacha yo'q, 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 rolli. Xo'p bo'ladi. Tashqariga qo'yilgan. Tashqariga tumankalar qo'yilgan. Xo'p. Aka tirichilikdanmi yo egalardanmi? Tirichilik. Tirichilikda. Xo'p. Qimmat maytfullari bor deyilyapti mana. Pioner maytfullari. Do'stlar, mexanika korobka ushbu avtomashinamiz. Zapaskalari ham qo'yilmagan. Zapaskalari ham qo'yilmagan, tushmagan ekanda, ha? Mana zapaskalari, damkirat kuluchi. Mana zavodskiy holatda bu yerda kuluchilari 19,5 ming. Shu avtomashina. Yo boshqasini aytayapsizlarmi? Yo, mashina. Ijicha tikkayu yo'lda qilaylik aka. Xo'p. Oba. 1,5 avion motor, 3-3 pakalina. Xo'p, benzinni yuradi atmas. Standart tormoz, gidravlika, akkumulyatorlarimiz yaxshi holatda. Oldidan oldim. 5 kondisioneri. Mana do'stlar. Ha, oldidan oldim aka. Xo'p. Aka jicha tikka aytyapsiz, kraskasi toza ekan. Bitta tomchi ham kraskasi yo'q. Sizlarga qirilgan joyi ham yo'q. Umuman. Narxini qancha dedingiz aka? 9,5 mingdan jinni tushib beramiz. Ha, 9,5 mingdan tushib berdi. Men 19,5 ming deb eshitibman. Sizga nima bo'ldi? Katta yo'q bu. Hayron bo'ldim. Noto'g'ri eshitibman, noto'g'ri eshitibman. Sizni noto'g'ri eshitishim mumkinmi sizga? Boshqa mashinaga va barterga? Damasmi, svejiro, yangiroq mashina bo'lsa, nima boshqa bo'lsa barter qila olamiz. Qancha qanchaga bermadingiz aka? Sir bo'lmasa. 8700, 8800 nasiyalarga 10 mingga ham bermadim, nasiyasi bolalarga. 1,5 ming, 2 ming nasiyasi bolalarga. Variantki imkoniyati yo'qmi? Yo'q, bir oyga imkoniyat qilib beradigan bo'lsa, yetmasa bera olaman. Xudo xolasa 1-2 ming, 3 ming pul yetmasa? Ha, 2 ming yetmasa u yoq bera olaman. Bir oy. Xolasa boshqa mashinaga barterga kelish imkoniyati yo'qmi? Gaz yo'q ekan. Gaz o'rnatilmagan ekan, toza ekan do'stlar, holati yaxshi. Zapaskasi hali qo'yilmagan deyilyapti. Bir deganmi, tumonkalar qo'yilgan, bakovlar ham yevrodiki. Fon nima, mantfon 150. Bank orqali ham bera olaman. Bank orqali kelish bo'lsa bera olaman. Qolgan bankdan bera olaman, kelishilgan qon puli. 1,5 pul bo'lsa kelish imkoniyati bor. O'zingizdan bitqizib bera olasizmi? O'zim ham bitqizib bera olaman. Ana bo'lmasa, zo'r zo'r shans bo'ldi. Bank orqali o'zlari ham bitqizib berish imkoniyati bor ekan. 93li 441-69-15. Xo'p bo'ladi. Bozoringizni bersin aka. Salomat bo'ling. Biz 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha aka? 170. 170 ming kilometr yurgan. Birda to'r qilinganmi? Birda to'r qilingan pozitsiyasi ekan do'stlar. Balonlarimiz yaxshi holatda. Magicar yo'q. Magicar pultimiz yo'q ushbu avtomashinada. Hop, mana oyna ko'targichlari, mana yoppa ko'rinishlari, koja salon, abagrev sidinalarimiz ko'rindi umiddaman. Mana tepa qismlari, yoppa ko'rinishlari. Oldi orqasini ko'ramiz. Radio izda oldiga kelyapmiz. Tezroq syomkani qilib imkon borcha harakat qilamiz, qochib-qochib ketishga. Davenskiy ham beraverasizmi aka? Davenskiy ham beriladi. Mana do'stlar, Eurotor italyanskiy gazlarimiz o'rnatilgan ekan. Kondisioner, akkumulyatorlari normal holatda. Bo'limining holatda. Kraskasi toza. Nima bo'lganiga almashtirilgan? Yo, shunchaki to'r qilingan. Atak kraskasi toza, ha? Endi so'rab berish vazifamizda aka. Xo'p. Davinskiy ham beraveramiz deyishdi. Xo'p, orqa qismlari mana do'stlar, 2ta 100 talik. 2ta 100 talikdan o'rnatilgan. Xo'p, partroniklari bor ushbu avtomashinada. Narxini qancha deyapsiz aka? 13,5 ming kami bor. Aka, 10 atrofida naqsanasa ketadimi? Qanchaga bermadingiz? 12 ga berilmadi. Jinni ustiga ketadi. Boshqa mashinaga barterga? Bo'lib berish variantga imkoniyati yo'q. Bank qilsak? Bank qilsak kelishaverar ekanmiz. Bozorlaringizni bersak aka, sog' bo'linglar. Sizlarimiz uchun navbatdagi Captiva avtomashinamiz, rangi qora svetda 2010-yilda ishlab chiqarilgan ushbu avtomashinamiz. Egalardanmi, tirichilikdanmi aka? Egalardan, dehqonlardan. Yurgani qancha dedingiz? 180 ming kilometr yurgan, motor ochilmagan, ha? Motor ochilmagan. Moy rasxoti yo'qmi? Yo'q. Oyna ko'targichlarimiz mana do'stlar. Birda
3 qovarilgan mı? Ha, 4 qovarilgan. Oldi abi sopkalarga qaraganim yo'q hali do'stlar. Mana holati yaxshi bo'lganda ham. Hop, oldi orqasini bitta ochamiz egalaridan. Biroz navorot qilingan ichki holatlari. Xudo xolasa yo'lda qilib kelishtirib beriladi. Tonirovka tortilgan ushbu avtomashinamizga. Mana katta saka diskalar o'rnatilgan. Ha, mana to'rt qo'yilgan ekan oldi abi sopkalari. Dokument shetda bitaveradimi aka? Dokument shetda bitaverar ekan. Hoba, mana. Motor rasxoti yo'q deyildi. Propan gaz o'rnatilgan ekan. Konditsioner. Xo'p, ABS tizimimiz, akkumulyatorlari yaxshi, yashil holatda. Hoba. Aka, nechtalik propan? Ha, metanmi? Ha, 4-chi pakalini metanimiz ekan. Zapaskas tushganmi aka? Zapaskasi tushmagan, ha? Xo'p, narxini qancha deyapsiz aka? 15,000 kami bor. Ha, 13,000 kami bor. Qanchaga bermaysiz aka, sir bo'lmasa? 11 ga berilmadi. O'sha bermagan narxingizga naqsanasa ketib qoladimi? Jinni qo'shiladi. Boshqa mashinaga barterga? Kelish imkoniyati bor, bo'lib berish variantichi? Yo'q. Bank orqali bitqizishchi imkoniyati bor. Do'stlar, egalaridan yo'lda qilib kelishtirib beriladi. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'linglar. To'ragan obunachilarimiz uchun Cobalt avtomashinasi 2019-yilda ishlab chiqarilgan, rangi oq svetda yurgani qancha aka? 32,000. 32,000 km yurgan, davernisga ham berasizlarmi? Albatta deyilyapti. Holati yaxshi holatda, balonlarimiz yangi. Yurgani qancha edi? 32,000 km yurgan avtomat so'ragan obunachilarimiz uchun 4-chi paysa, hop, mana ichki holatlari hali salafana olinmadi desa ham bo'laveradi. Xudo xolasa yangi salafanlar taqib qo'yishgan. Xudo xolasa. Deganda. Oba, 1.5 abyom gidravlika, konditsioner ushbu avtomashinamizda. Xo'p, ABS tizimimiz bor. Chizilgan, qirilgan joyi? Yo'q, toza. Toza ekan do'stlar. Orqasini. Xo'p, benzinda yurgan ekan-da bu. Reduktorini ko'rmadik. Zapaskasi tushganmi, tushmaganmi? Zapaskasi tushmagan. Narxini qancha deyapsiz aka? 10,000 deyapsiz. 10,000? Aka, jiccha narxlar tashayapti-yu, yo'lida qilaylik. Mana kecha ko'rdingiz o'zi, internetda portalis chiqyapti. Narxlar tushdi deb. O'tib beramiz. O'tib beriladi, xudo xolasa. Boshqa mashinaga barterga? Yo'q. Kelishdi imkoniyati yo'q. Yo'q. Bo'lib berish variantga? Yo'q. Bank orqali? Beraveramiz. Imkoniyati bor, xudo xolasa. Bozorlaringni bersin aka, sog' bo'ling. Turagan obunachilarimiz uchun navbatdagi avtomashinamiz Arlando avtomashinasi. Nechinchi yil aka? 2015-yilda ishlab chiqarilgan, yurgani qancha aka? 100,000 km yurgan. Davernisga ham beriladimi? Davernisga ham berilar ekan. Xo'p, mana ichki holatlari, oyna ko'targichlarimiz, baka oynalar legirovkasi, bu yerda mexanika, ushbu avtomashinamiz abagrev sidinalari. Xo'p, mana qo'sh chexollarimiz, material ushbu avtomashinamizda. Oldi orqasini ko'ramiz. Bo'lganda ham torpedalari, ashpalari ishlanmagan, yaxshi holatda saqlangan. Oldini ochdik. Ushbu avtomashinani. Xo'p, balonlarimiz yaxshi, hadovoylari yaxshi. Aka, chiqimi yo'q, ha? Chiqimi yo'q. Aka, tirichilikdami yo'q? O'zimizniki. Egalaridan, dehqonlardan, xudo xolasa. Konditsioner bor, ABS tizimimiz bor. Motor holati yaxshi. Mana, Atlan akkumulyator, Derko akkumulyatorimiz. Chizilgan, qirilgan joyi? Petnorex topcha? Yo'q. Toza. Luklarimiz ham bor ekan, mana do'stlar. Ko'rindigi umiddaman. Mana orqalarini bitta ochamiz hozir. Oba, mana. Bu yerda ochib bitta ko'rib olsak, mana. Damkirati hali tushmabdi-da aka. Damkirati tushmagan. Zapaskalari taylarda zavodskiy holatdami? Zavodskiy holatda deyilyapti. Narxini qancha deyapsiz aka? 14,000 deyapti, sotib beramiz hozir. 14,000 ozgina o'tib beriladi. Aka, 12 ga naqsanasi ketib qoladimi? 13 ga bermadik. 13 ga berilmadi. Bo'lib berish variant yo'li ham bormi aka? Bir yilgacha beraverasizmi? Bir yilgacha variantga imkoniyati bor. Arlando avtomashinamiz kraskasi toza. Egalaridan, dehqonlardan yo'lda qilib kelishtirib beriladi. Boshqa mashinaga barterga? Bor. Imkoniyati bor. Bank orqali bitqizishdi? Bor. Imkoniyati bor. Misol uchun 5,000 berib kelishsa bo'ladimi? Bo'ladi. Variantga imkoniyati bor. Oxir qanchani atrofida kelishsa bo'ladi? Variantga. 13.
Yo, misol. Naqqa beramiz. Yo, nimasini aytayapman? Boshlang'ich to'lovini. Kelishamiz. Unisini kelishiladi. Misol uchun 1 yilga bo'ladigan bo'lsa, naqd pulga qanchaga pichiladi? Uni ham kelishamiz. Unisini ham kelishadi. Misol uchun oy-moy arenda hisobida kelishaveramizmi? Bu variant. Unisini. Imkoniyati bor, hamma yo'liga imkoniyati bor ekan do'stlar. Bozorlayni bersak aka, sog' bo'ling. Captiva avtomashinamiz nechinchi yildi deysiz aka? 2013 yilda ishlab chiqarilgan, 3-chi paysa Davensga ham beraverasizmi aka? Davensga ham berilaveradi. Xo'p, balonlarimiz yaxshi holatda. Yurgani qancha deyildi? 46000. 46000 km yurgan, 3-chi paysa mana do'stlar, ichki holatlari, koja, salon model sidinalari. Mana tepa qismlari 7 o'rindiqlik, ko'rindigi umiddaman. Xo'p. Abagrev sidinalarimiz bor, old orqasini bitta ko'ramiz. Xo'p. Egalardanmi yoki tirchildanmi? O'zimizdan. Egalardan. Dehqonlardan, xudo xolasa. Ha. Orqada mana nomeri bilan qo'shib beriladimi aka? Ha. Nomeri bilan qo'shib beriladi. Zapaskasi tushmagan. Mana do'stlar. Tayyor qism ko'rindigi umiddaman. Zapaskasi tushmagan deyishdi. Ha, yulishitlari ham kuymabdi. Kraskasi qanaqa aka? Toza. Toza, chizilgan qirilgan joyi? Yo'q, yo'q, yo'q deyshyapti. Xo'p bo'ladi. Mana oba, mana kondisionerlarimiz bor ushbu avtomashinada. ABS tizimimiz. Hop, va birazli motor. Motorimiz, akkumulyatorlarimiz yaxshi holatda. Pulini yengilroq qilib berasiz aka, xudo xolasa. 18 deyilyapti, kami bor. Ha, qanchaga bermadingiz aka? 16 qilishyapti aka. 16 qilishyapti, berilmayapti. Ha, boshqa mashinaga batterga? Ha, bo'lib berish variantga? Berilmaydi. Imkoniyati bor. Misol uchun 6000 pul berib turib qolganini variant qilsak? Yo'q. 10000 bo'lsa, mayli qolgan. Mana sizniki ham emas, bizniki ham emas, 8000 berib variant qilsak bo'ladimi? Ana do'stlar, variantga 1 yilga beraverasizmi? Yo'q. Yangi yilga berib turishim kerak. Yangi yilga 3 oy to'g'ri aytganmi? Update ham hozir boshlandi endi. Bo'ldi, bank orqali ham kelish imkoniyati bormi aka? Bank orqali ham imkoniyati bor ekan. Egalardan, dehqonlardan aka yo'lda qilib kelishtirib berishadi. Bozorlayni bersang aka, sog' bo'linglar. Necha dollar minadi 3 oyga bo'lsa? Arenda hisobida kelishilaveradi. Xudo xolasa. Bozorlayni bersang aka, sog' bo'linglar. Captiva avtomashinasi 2013 yilda ishlab chiqarilgan, birinchi paysada rangi qora svetda yurgani qancha aka? 190000 yurgan dehqonlardanmi yoki tirchildanmi? Dehqonchilik deyishyapti. Ushbu avtomashinamiz mana oyna ko'targichlari, birinchi paysa abagrev sidinalarimiz, koja material sidinalarimiz, luklari bor ushbu avtomashinamiz. Aerobaklari ham bor. Mana audio sistemalari ko'rindigi umiddaman. Avtomat korobka, poliklar tashlangan, chuqur polik qilingan, xudo xolasa. O'sha zavodga chuqurlari bilan. Uzr. Xo'p, oldini ko'rsak, Davernskga ham beraverasizmi aka? Davernskga. O'tqizib olamiz. O'tqizib olamiz, berilaverar ekan, Davernsk ham berilaverar ekan, gidrolika, konditsioner, ushbu avtomashinamiz. Hop. Akkumulyatorlarimiz yaxshi holatda. Gazda yura, propanda yurar ekan-da. Ha. Propanda yuradi ushbu avtomashinamiz, 4 ta baloni yaxshi. Hop. Deganda orqalaridan bitta ko'rib olsak, ushbu avtomashinani old orqasi tortadi. Xolasa. Mana tay qismlarini ham tek ko'rsatib bersam sizlarga. Biroz qaltirab ketdi instrumentimiz. Mana. Hozir bitta xaridor ko'ryapti. Ushbu avtomashinamiz 7 o'rindiqlik. Orqalari ham mana. Oba. Hozir ko'tarilmadi. Jinni qiyin bo'ldi. Nimagadir qisilib qolyapti. Qator tortish kerak ekan. Bitta qo'lda eplab bo'lmadi. Mana orqa xonatlari. Kraskasi qanaqa aka? Hop. Oba, kraskasi qanaqa aka? Eshitilmadi. Shekilli, kraskasi qanaqa? Toza. Toza chizilgan qirilgan joyi? Oldi. Oldi eshikdan o'ng tomonda bor. Narxini qancha deyapsiz aka? Arendaga batish kerak. Aka, narxini qancha deyapsiz? 12000. Kami bor. Aka, jichcha tikka aytyapsiz, yo'lida qilaylik, qanchaga bermadingiz? Birinchi bozori? Unda atrofida telefon qilib ko'raylikmi? Telefon qilaverasizlar, yo'lda qilib kelishtirib beriladi. Atrofida kelishib olishimiz mumkin deyilyapti. A boshqa mashinaga batterigacha aka? Yo'q. Yarim pulimiz naqd puli variantga? Yo'q. Faqat naqd pulga kelishlar ekan. Bank qilib olsachi? Bo'ladi. Bank qilib olsa kelishilaverar ekan do'stlar.
Bozorlaringizga bersak aka sog' bo'linglar. Bu so'raga obunachilarimiz uchun Malibu avtomashinasi anchadan beri ko'rsatilmayotgandik. Malibulardan ko'proq ko'rsatishga harakat qilamiz. 2013-yilda ishlab chiqarilgan Koreyski deyilyapti. Yurgani qancha aka? 150 ming yurgan balonlarimiz o'rta miyona. Yangi deyilyapti. Xo'p bo'ladi. Hop, mana ichki holatlari, oyna ko'targichlari, avtomat korobka, dehqonlardan do'stlar. Luklari bor, o't redki chiqqan pozitsiyasidan ekanda. Hop. Mana ichki holatlari, yoppa ko'rinishlari, koja salon. Avtomashinamiz, old orqasini bitta ko'rsak, ushbu avtomashinamiz. Xo'p. Ama, oba qani, ochila qol. Ochila qol, ochilishi qiyin bo'ldi. Mana do'stlar, Eurotor italyanskiy gazlarimiz o'rnatilgan ushbu avtomashinaga motor moyi yemaydimi aka? Rasxoti yo'qmi? Rasxoti yo'q deyilyapti. Hop, akkumulyatorlarimiz yaxshi. Hop, 6 bosqichlikmi? Korobkasi? Ha. Korobkasi 6 bosqichlik ekan. Xo'p deganda. Avtomat? Yo, endi-da. Ha, 6 talik. Gazi bor, 100 talik temir metan o'rnatilgan ushbu avtomashinamizga. Mana. A zapaskasi bormi? Bu yerlarni ham ko'rsatib qo'ydik mana. Oh, bu tomonda qo'shimchasi ham bor ekanda. Oh, ana bo'lmasa, enob oladingizmi? Hop, aka, kraskasi qanaqa? Kraskasi 30%. 30%? Necha pul bersa kelishamiz? 5500 pul bersa qolganini. 5000 pul bo'lsa, qolganini kelishaveramiz deyishyapti. Variantmi yo bankmi? Banki bor, tayyor. Tayyor banki bor. Agar o'zimiz uzib olgan bo'lsak, 5,5 ming dedingizmi? Kami bor deyapsiz. Agar o'zingiz uzib beradigan bo'lsangiz, qancha deyapsiz naqd pulga? 13 ming. 13 ming kami bor. Boshqa mashinaga barterga? Bo'ladi. Kelishilaveradi. Qaysi bankdan olingan aka? Toshkentdan. Toshkentdan bir xilda chiqayotganlar. Oy-moy necha puldan tushadi? Hozir 2 million 300 mingdan to'layapmiz. 4 million 900 mingdan 14 oy to'lasa tugaydi. 4 million 900dan 14 oy tugasa. 14 oydan 14 oy to'lansa tugar ekan. Xo'p bo'ladi. Xo'p, boshqa mashinaga kelishdin ko'rsatib bor, tayyor banki bor ekan do'stlar, yo'lda qilib kelishtirib berishadi. Egalaridan, dehqonlardan do'stlar. Bozoringizga bersak aka, sog' bo'ling. Nexus 2 so'ragan obunachilarimiz uchun navbatdagi Nexus 2 avtomashinamiz 2014-yilda ishlab chiqarilgan, o'n tepasida ko'rsatishga harakat qilamiz. Yurgani qancha aka? 69 ming. 69 ming yurgan Dons motor, Atlan akkumulyatorimiz, gidravlika, 3-chi pokoleniya reduktorimiz, motor soz. Xudo xolasa. Balonlarimiz yaxshi, xadavoylari yaxshimi aka? Xadavoylari yaxshi. Egalaridanmi yo tirichilikdanmi? Tirichilikdan. Poliklar tashalgan ushbu avtomashinamiz mana, yoppa ko'rinishlari. Xo'p, orqa tarafga o'tgan edik. Xudo xolasa, imkoni boricha dehqonlardan ko'rsatishga harakat qilamiz. Orada uchrab qoladi xudo xolasa. Niyatni yaxshi qilib chiqqanmiz. 100 talik temir beton o'rnatilgan, nomerlar taqilgan ekan. Mana dam kirat kulich zapaskamiz chiziq o'chgan, xolos. Atak holati yaxshi. Ko'ringandek umiddaman. Kraskasi qanaqa aka? Chizilgan qirilgan joyi? Ha, bu yerda kapotda ozgina petnosi bor. Petno emas, kafetka. Kafetka deyilyapti mana. 3ta ekan-a? 3ta. Narxini qancha deyapsiz aka? 6200 kami bor. Aka jinda tikka aytyapsiz, yo'lida qilaylik. Kelishamiz, qanchaga beramiz aka? Endi keldi aka bozor. Birinchi bozori. Birinchi bozori, boshqa mashinaga barterga? Kelishaveramiz, barter. Kelishdi. 3 oygacha oldim. Barter variant 3 oygacha kelishaveramiz. 3 oygacha ajdanaga kelishdin ko'nyati bor ekan. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'ling. Mana do'stlar, navbatdagi Cobalt avtomashinamiz Stannoy Svetda nechinchi yil aka? 2013 yurgani qancha? Yurgani ko'ryapman, ko'rmayman. Endi ko'rilar ekan yurgani. Dehqonlaridan ekanda toza, xudo xolasa. Yurgan kilometri? Ha, 480 ming. 480 ming yurgani. Motor bo'lganmi, bo'lmaganmi? Motor xadavoylar bo'lgan. Motor xadavoylari bo'lgan. Abketkadan chiqqan, ha? Ha, Abketkadan chiqqan. Nech foiz endi kraska deymiz? 30% kraskasi bor. Qaysi detalda? Yon boshlarda, oldi, orqa. Yon boshida, bu tomonda kanizlarni, eshik taylarida xolos. Yag'i ham shu. Atak 30%dan ko'proq bo'lsa, kelishaveramiz bunisiga. Bunisini ham kelishaveradi. 1,5 million motor, 3-chi pokoleniya reduktorimiz,
standart tormoz, gidralika, akkumulyatorlarimiz. Yangi. Yangi deyilyapti. Motor rasxoti yo'q. Yo'q, yo'q. Qancha bo'ldi qildirganingizga, aka? Men aka, men mashina qurish yaqinda oldim, yaqinda qo'ydim dedi. Endi 5 oymi, 6 oy bo'ldi dedi. Ha. Motorlar qilinganiga. Ha, mashina qurishdan olgansiz? Atak tirichilikdan. Ikondan oldim men tirichilik. Ha, tirichilikdan. Lekin hozir javob beraman, motor avtorasxoti yo'q. Motor avtorasxoti yo'q. Tirichilik bor. Kilometrini bilmaganingizga nima deb o'ylagan ekanman, dehqon deb o'ylagan ekanman. Ha, bugun olindi. Xo'p, ularni orqalarini ko'ramiz. Aka, orqasini ochish imkoniyati bormi? Oba. Yana bitta aka. Qaytatamiz bu endi. Ana, ochildi. 90 talik temir meta o'rnatilgan orqalarimiz mana. Zapaskalarimiz bor. Holati, bo'ldi meni holatda. Xo'p. Yangi mokadan chiqibdi aka. Ha. Narxini qancha deyapsiz aka? Hozirga hozir 8 million krediti qoldi. 8 million krediti qoldi, hech qancha qolmadi-da. Nech foizlikdan? 30 foizlikdan. Fortuna? Fortuna. Fortuna 300. Endi o'tib beramiz. 5300. Ha. O'tib beriladi deyilyapti. Naqd pulgami? Yo, bankini to'lab olishga. Pulga aka, bankingiz bo'ladi deyapti. 5300 kam. 5300 kami bor. Bankini o'zi to'lab oladi. 7.5 million banki bor. Ha, agarda o'zlaring to'lab beradigan bo'lsalaring qanchaga kelishamiz? 6000 yozgina kami bor. 6000 yozgina kami bor. Boshqa mashinaga batareya kelishdi imkoniyati bor. Agar naqd pulga kelishib turib variantga kelishsa-chi? Yo'q, bankga naqd beraveramiz. Variantning imkoniyati bor ekan, o'sha bank orqali bitkazishning imkoniyati bor ekan. Bankni oldidan oshib, balatra summa yana beraveramiz bankini. Yesh uchun yana ustiga ham bank olib bersa bo'laveradi. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'linglar aka. Hop. Telefon nomer 93 783 43 34.